Assalomu alaykum. YouTube kuzatuvchilari, mana xudo xohlasa стаканчик larimiz chiqqan, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Kuzov raqamlarigacha bor, bemalol Mirodan bemalol nomer olaverasizlar. Manzilni bilasizlar, mana Bodo kompaniyasi. Eng katta magazinimiz shu yerda, Qo'qon shaharni ichidan kirib kelishingizda, Dang'aradan kirib kelishingizda yo'l yo'nalishda Marvaridni oldida mana. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, YouTube kanalimizga o'tib obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Aksiya narxida skuterlarimiz chiqqan, mana ko'rishlaring mumkin. Вообще ajoyib narsalar. Abdulla Qurbonov mingani mana shu narsadan именно Abdulla Qurbonovga o'zimiz berganmiz, o'zimiz chetdan jo'natib yuborganmiz. Uylarida olib mana yurishibdi mana xudo xohlasa. Kimga shunaqa narsalar kerak bo'lsa, 1 tonnali, 1,5 tonnalilar ham chiqqan motorlarimiz bemalol ko'rishlarga aksiya narxida kabinka, пол кабинка so'raganlarga mana xudo xohlasa murojaat qilaverasizlar. Ekranlarda nomerlarimiz bo'ladi, telefon qilaverasizlar. Ko'pchilik aytishi mumkin, Bodo berkilib ketgan. Yo'q, Bodo ochiq. Bodoni eng katta bazasi mana shu. Bemalol ko'rishlaring mumkin. Murojaat qilaverasizlar. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqilaveradi.